Endi qo'shish formulalari yordamida tenglamalar eshitishni ko'ramiz. Ya'ni quyidagi formulalar yordamida. Sinus alfa plus beta teng sinus alfa kosinus beta plus kosinus alfa sinus beta. Agar mana bu yerda minus bo'lsa, u holda o'rtada minus bo'ladi. Kosinus alfa plus beta teng kosinus alfa kosinus beta minus sinus alfa sinus beta. Agar mana bu yerda minus bo'lsa, o'rtada plus bo'ladi. Tangens alfa plus beta teng tangens alfa qo'shuv tangens beta taqsim 1 minus tangens alfa tangens beta. Ha, albatta bu formula bu aniqlanish sohasida, ifodalarning aniqlanish sohasida. Agar mana bu yerda minus bo'lsa, u holda mana bu yerda minus bo'ladi. Mahrajda plus bo'ladi. Mana bu formulalar yordamida endi tenglamalar yechamiz. Birinchi tenglama. Mana ifodani qaraymiz. Chap tomondagi, o'ng tomondagi ifodani chap tomonga o'tkazaylik. Bu holda biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Birinchi tenglama. Sinus 4x cosinus 2x minus cosinus 4x sinus 2x teng 0. Tenglamani hosil qilamiz. Mana bu ifodani mana bu ifoda bilan taqqoslasak, xuddi shu ifodaga o'xshaydi. Mana alfaning o'rnida 4x, betaning o'rnida 2x, o'rtada minus ekan, minus bo'lsa mana bu yerda minus bo'ladi. Cosinus 4x sinus 2x. Demak, mana shu formulani qo'llaymiz. Formulalar qo'llayotganda biz birorta formulada bizga birorta formula berilgan bo'lsa a teng b. Bu holda biz a ni o'rniga b ni almashtirishimiz mumkin. A teng b deb foydalanishimiz mumkin yoki bo'lmasam b teng a deb foydalanishimiz mumkin. Ya'ni b ifoda keladigan bo'lsa uni o'rniga a ni yozamiz. A ifoda kelgan bo'lsa uni o'rniga b ni yoza olamiz. Mana bu yerda ham mana bu o'ng tomondagi ifoda kelyapti, chap tomonni yozamiz uni o'rniga. Ya'ni bu ifodani sinus to'rt x minus ikki x deb yozamiz. Teng nol. Bu yerdan sinus to'rt xdan ikki xni ayirsak ikki x qoladi. Teng nol. Endi bu tenglamani yechishni bilamiz. Ikki x teng pi k. Ikkiga bo'lib x teng pi k taqsim ikki ekanini hosil qilamiz. K tegishli z. Bütün sallar toplamaya. Şimdi kalıp birinci tenglamaning yıldızları mana bu formula bilan topilarkan. Hop, ikinci tenglamaga o'tamiz. İkinci tenglama. Kelinglar mana ifodani chap tomonga o'tkazaylik bu yerda ham. Natijada biz cosinus 3x cosinus x minus sinus 3x sinus x teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Mana kosinus kosinus mana bu ifodaga o'xshayapti. Kosinus alfa kosinus beta minus sinus alfa sinus beta. O'rtada minus ekan. Bu yerda minus bo'lsa, chap tomonda mana plus bo'ladi. Demak, bu tomon bu ifodaning o'rniga biz kosinus 3x qo'shib x deb yozishimiz mumkin ekan. Teng 0. Mana bu yerda plusligini oldik. O'rtada minus, minus. Bu holda minusga mana plusni mos keladi. Plus yozdik bu yerda. Bundan cosinus 4x teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Bu holda 4x teng qachon cosinus 0 ga teng bo'ladi? Pi taqsim 2 qo'shuv k pi da. 4 ga bo'lib pi taqsim 8 qo'shuv k pi taqsim 4. Va nihoyat k tegishli z deb yozib qo'yamiz. Shunday qilib mana bu tenglamaning ya'ni ikkinchi tenglamaning yildizlari mana bu formula bilan topilar ekan. Uchinchi tenglamaga o'tamiz. Uchinchi tenglamada mana bu yerda tangens x plus pi taqsim 4. Mana tangens alfa plus beta. Mana shu formuladan foydalanamiz. Bu yerda biz plusligidan foydalanamiz.
plus. Plus bolsa makrasda minus bo'ladi. Tangens alfa plus beta. Hop, üçüncü denleme. Suratta tangens x koşu tangens pi taksım 4. Makrasda 1 minus tangens x köpaytırı tangens pi taksım 4. Plus tangens x teng 0. Ana denlemeni hosil qilamiz. Albatta bu yerda makras 0 ga teng emas. Yani bir yerde kosinus x koşu pi taksım 4 tengemez 0'ge ve kosinus x tengemez 0'ge. Tangens bu sinus x taksım kosinus x. Demek kosinus x 0'ge tengemez, makras 0'ge tengemez bulması ne gerek. Tangens x koşu pi taksım 4, sinus x plus pi taksım 4, taksım kosinus x plus pi, x plus pi taksım 4. Onun için makras 0'ge teyin bulması değil kere. Hop, şimdi bana bu teyinlemeni yaşayalımız. Bunun için belgeler usulüden faydalanmamız. Tangens x'ini kereyle x bilen, x bilen takken t bilen belgeleylik. O halde suratta t koşu tangens pi taksın 4 1 geteyin. Makrasda 1 minus t köpaytırı bu 1 geteyin. Hem 1'ni yazmayınız. Plus t teng 0. Ha t'ga nisbatan tenglikni hosil qildik. T 1 ga teng emas. Endi deb olib 1 minus t'ga ko'paytirib boramiz makrasdan qutulish uchun. U holda t plus 1 1 minus t'ni t'ga ko'paytirsak t minus t kvadrat teng mu tenglikni hosil qilamiz. Bundan minus t kvadrat plus 2t plus 1 teng 0 ekanini hosil qilamiz. Keling, minus 1 ga ham ko'paytirib boraylik. Chunki t kvadrat tenglikda t kvadrat oldida plus qilib olsak biroz qulayroq bo'ladi. T kvadrat minus 2t minus 1 teng 0. Agar mana bu yerda plus 1 bo'lganda edi, u to'la kvadrat bo'lardi. Va 1 ni qo'shamizda tenglikni har ikkala tomoniga 1 ni qo'shaylik. Mana 1 ni ham o'ng tomonga o'tkazaylik. Bu holda t minus 1 ning kvadrati teng 2 tenglikni hosil qilamiz. Buni ildiz chiqaramiz. T minus 1 teng minus ildiz ostida 2 birinchi tenglikni. T minus 1 teng ildiz ostida 2 ikkinchi tenglikni. Va buni t ni topsak birinchi tenglikni, ikkinchi tenglikni. T teng 1 minus ildiz ostida 2 ikkinchi tenglikdan t teng 1 plus ildiz ostida 2. Tamam, ildizlarni hosil qilamiz. Mana bu tenglikning ildizlarini. T 1 ga teng emas, ikkalasi ham 1 ga teng emas. Demak, har ikkalasi ham tenglikning ildizi bo'ladi. Endi t ni o'rniga t tangens x edi, tangens x ni olib kelib qo'yamiz. Tangens x teng 1 minus ildiz ostida 2. Buni x teng arctangens 1 minus ildiz ostida 2 qo'shuv np n tegishli bütün sonlar toplamiga. Mana bunda ham tan o'rniga tangens x yozib 1 plus ildiz ostida 2 tenglikni hosil qilamiz. Bundan x teng arctangens 1 qo'shuv ildiz ostida 2 qo'shuv kpi k tegishli bütün sonlar toplamiga. Mana bu tenglikni ildizlarni hosil qilamiz. Shunday qilib berilgan tenglikning ildizlari mana bu formulalar bilan topilar ekan. Ha, bu yerda tekshirish mumkin, bular aniqlash sohasiga tegishli. Mana bu kosinus bu ifoda kosinus x 0 ga teng emas. Shunday qilib javob mana bu va mana bu sonlar bo'ladi.